Konchilik dunyodagi eng xatarli va mashaqqatli kasblardan biri deya e'tirof etilishi bejiz emas. Yer qaridan qimmatbaho va rangli metallarni qazib olish insondan katta kuch va jasorat talab etadi. Olmaliq kon metallurgiya kombinatiga qarashli Angren kon boshqarmasining qizil olma konlarida 600 ga yaqin ana shunday matonat egalari mehnat qilmoqda. Ruda qazib olish quvvati yiliga 250 ming tonnani tashkil etuvchi mazkur konda ishlab chiqarish ko'rsatkichlarini yanada oshirishga qaratilgan loyihalar doimiy qo'llanib kelinadi. Qizil olma koni bugungi kunda Angren kon boshqarmasining eng yirik konlardan biri bo'ladi. Ish quvvati 250 ming tonna bo'lib, joriy yil boshidan beri davlat rejalarini oshig'i bilan bajarib kelyapmiz. Masalan, korni kapitalni ishlar 100% ga bajarilmoqda. Korni podgotovitelni ishlar 109% ga bajarildi. Qirqma kon ishlari 111% ga yer ostidan ruda qazib olish 108.5% ga bajarilib kelmoqda. Biz oldimizga qo'yilgan hamma ko'rsatkichlarni va mana bu 6 oylik rejalarni ham o'z vaqtida bajaramiz. Kon mehnatkashlari uchun ish kuni vazifalar taqsimoti xonasida boshlanib, ularning salomatligi tibbiyot xodimlari tomonidan ESMO elektron qurilmasi orqali tekshiruvdan o'tkaziladi. Shundan so'ng ular himoya va zaruriy moslamalar bilan ta'minlanishadi. Rudalarni yer osti usuli bilan qazib olishda tayyorlov kesim ishlarining intensivligini oshirish va jarayonlarga ketayotgan vaqt materiallar sarfini keskin kamaytirish ayni yo'nalishdagi dolzarb mavzulardan sanaladi. Hozirda kondagi mavjud yuqori xavf-xatarlar inobatga olinib, lahmlarini mustahkamlashda yangi texnologiyalar joriy etilmoqda. Mutaxassislar shaxta bortlari va shift qismlarini xavfsizlantirish uchun ATF quvurli anker mustahkamlovchisidan foydalanishadi. Mana mustahkamlash ishlari bo'yicha oldin rama apelar bilan, zatyashkalar bilan kirib liniya qilardik. Yer ostida lahmlarni bizlarga 7 million 800 000 ga bir pogonni metri tushardi mustahkamlash ishlari. Bugungi kunda mana hozir samozakrepляющий ankerni крепления bilan arma karkas bilan bor yo'g'i bir pogonni metriga 10 dona arma karkas, 10 dona samozakrepляющий ankerni крепления bilan mustahkamlash ishlarini olib boryapmiz. Bu asosan tannarxni tushirishi beryapti. Oldin rama ape bilan bir pogonni metr 8 million atrofida tushgan bo'lsa, bugungi kunda bu samozakrepляющий ankerni крепления bilan 3 milliondan 5 million atrofida har bir pogonni metrdan biz iqtisod qilyapmiz. Xudo xolasa buni bosqichma-bosqich qolgan lahmlarda ham o'tkazib, yil oxirida bir yaxshi yakuniy natijalarga erishamiz deb o'ylayman. Ana shunday zamonaviy chora-tadbirlarni ishlab chiqarishga tatbiq qilish orqali konda ish samaradorligi yuqorilamoqda. Ta'kidlash kerakki, qizil olma konchilari yashil makon umummilliy loyihasida ham faol. Hozirga qadar ular tomonidan 8 gektarga yaqin ekin maydonlari o'zlashtirilib, 1500 tubdan ziyod mevali va manzarali ko'chatlar ekildi.